Buxoroyi Mir Arab madrasasida ikkita talaba hayit kuni deydi. Birinchi safga o'tirib hayit namoziga chiqib, birinchi safga o'tirib olibdi. Biroz o'tirsa, qani yo'l beringlar, pocht qochinglar, yo'l ochinglar desa, Buxoroni amiri bu ali davlat arkonlari bilan kirib kelayotgan ekan, endi oldidan joy berib o'tiribdi. Haligi talabalar podshoh amir o'tirgandan keyin bittasi qitmirlik qilib, ataylab podshohga eshitirib, do'stim debdi, ali kursdoshiga do'stim desa, shu podshohimiz Amiril Buxoro agar 1000 dirhamdan pul berganda ikkalamizga keyingi qurbon hayit kuni o'sha amirimizga bir Xizr alayhissalomni ko'rsatardiga debdi. Hayit namozlar o'qilibdi, hamma tarqiyasi amir ey bayaqkellaring debdi, bayaqkelinglar boya nima dedilaring? Agar Buxoroni amiri 1000 dirhamdan pul bersak, keyingi hayitga qurbon hayitiga Xizrni ko'rsatamiz dedilaringmi? Sallaytdi, ham biz etdik. Xazinabon debdi, Labayev. Bularga 1000 dirhamdan ber debdi, tez dedi, berdiribdi. Xursand endi cho'ntagida pul to'layu, nariyoqda gamburger, manbarda cheeseburger. Endi xursandda 1000 dirhamni dadasi bermaganda. 1000 dirhamdan pul, xursand, kunlar o'tyapti, yegan oldi deymagan orqada. Kunlar o'tdi, bir kun bittasi g'amgin bo'lib o'tirganimish. Nargisa, nima bo'ldi senga? A nima xafasan? Hali ham amirimiz bergan 1000 dirhamdan bir 400 yoningda-yu, nima xafasan sen? Ahmoq debdi. A ertaga hayit-ku debdi. A nima bo'pti hayit bo'lsa desa, a Xizrni ko'rsatamiz dedi-ku. Amirga ertaga nima degan odam bo'lamiz? Qanaq Xizrni ko'r? Voy, shunaqa kun o'tib ketdimi, hayitmi? Endi haligi va'da chiqib o'sha yerda o'tirsa, yana Buxoroni amiri kelibdi. Qaray, qochinglar, yo'l ochinglar, yo'l beribdi, boshqa qilibdi. Hayit namozlar o'qilibdi. Endi hayit namoz tarqab ketyapsa, vazirni qitmirligi tutib qoldi-yu. Podshohim debdi, mana bu kitob olani eslayapsizmi debdi, tirranchilari. Kim bu desa, oldingi hayitda 1000 dirham podshohimiz 1000 dirhamdan bersa, Xizrni ko'rsatamiz deb va'da qildi. Qani Xizrni ko'rsatsin endi? Ha, shunaqa gap bo'ludi. Esidan ham chiqib ketgan ekan u. A dunyo davlat tashvishi, xalq tashvishida shuni turadimi, shu mayda narsa turadimi? Esidan ham chiqib ketgan ekan. Ha, shunaqa gap bo'ludi. Qani Xizrni ko'rsatilsa, haligi talabalar boshini egib turgan. Endi olovga kerosin sepishi boshlabdilar qitmir vazirda. Podshohim, sizni aldasa, siz mani aldasa mayli edi. Sizni ham aldaydimi podshohim? Bu nima degan gap bu? Qanaqa bedodlik bu? A sizni aldaydimi bu? Chorasi ko'rmasak bo'lmaydimi? Jazo qilmasak bo'lmaydi. Agar ertaga indamay kelsa, sizni yana aldaydiganlar ko'payadi. U keyingi vaziri yana u ahvol, keyingi vaziri yana shu ahvol haligi alangalatiribdi. Endi xo'p, nima jazo beramiz desa, birinchi vaziri qani siz jazo tayinlansa podshohim debdi. Mana agar maslahatimga kirsaz debdi, bularni terisini shilib, terisidan qop tikib, somon tiqaylikda Buxoroni shahriga kirishda darvozaga osib qo'yilik bularni terisiga somon tiqib debdi. Xalq bilsin, podshohni aldashlik oqibatini bilsin debdi. Siz nima deysiz, ikkinchi vaziri podshohim mani maslahatimga kirsaz debdi, bularni jallodga topshiring, tanasini mayda-mayda qilib ovchi itlarizga yedirib yuborsin debdi. Uchinchi vaziriga siz nima deysiz desa, uchinchi vaziri aytibdiki, olam panoh debdi, 1000 dirhamdan bu talabalarga oldingi hayitda 1000 dirhamdan bergan bo'lsangiz, sizday janobi oliylariga Buxoroyi sharifga 2000 dirham nima bo'pti debdi. Pulmi shu ham debdi. Mani maslahatimga ko'rsangiz, yana bularga 1000 dirhamdan pul bering debdi podshohim. 1000 dirhamlar. Bular o'qishni bitirib o'zlarining shaharlariga boradi, imom bo'ladi, xalqqa ma'ruza aytganlarda ihson haqida gapirganda albatta sizni eslaydi. Biz talabalik paytimizda Buxoroni amiri Ramazon hayitida bizga 1000 dirhamdan bergan edi. Yana Qurbon hayitida yana 1000 dirhamdan bergan deb sizni alqab, sizni shunaqa maqtab duo qiladi. 1000 dirhamdan bering yana, mani gapimga kirsasa. O naryodan bir mana shu to'rada odamga o'xshagan oppoq soqolli mo'ysafid qarsay chalib, asl nasl, asl nasl deyotganimish. E buyoqqa kelingsiz, nima bu baqiryapsiz, nima asl nasl deyapsiz, kimsiz debdi. Endi ey podshohim debdi, mana bu vazirlaringiz chiqargan hukmiga qarab hayron bo'lib asl nasl deyapman debdi. A nima dedi desa, mana bu ahmoq tomi ketgan birinchi vazirizni qarang debdi. Hey yo'q, be yo'q, birovni musofirchilikda ilm o'qib yurgan bolasini terisini shilib, somon tiqib, anitga osib qo'ying deyapti. Shu ham hukmmi, shu ham inson ishimi?